aldı eder. Bor bulsa mansabı hizmetin, ziyoda hürmeti izzetin. Düştüm, aslı kadri kıymetin. Nefekeki çıksan gülersen. Hozirchi davralar shovisin, o'g'lingning, qizingning suyangan tog'isin, kimningdir mevali bog'isin, nafaqaga chiqsang bilarsan, suyganlaring eslamay qo'yar, ulfatlaring izlamay qo'yar, taqdir seni sizlamay qo'yar, nafaqaga chiqsang bilarsan, o'tib ketar davru davroning, yolg'izlikdan og'riydi joning, jiringlamay qo'yar telefoning, nafaqaga chiqsang bilarsan. Qani buyruq bergan ovozlar, sen qo'l qo'ygan muhim qog'ozlar, xushomadli o'sha shovozlar, nafaqaga chiqsang bilarsan, savol bo'lib qolar surog'ing, qizimaydi endi quloqing, televizordir sho'rtog'ing, nafaqaga chiqsang bilarsan, o'tgan kunlar misoli ertak, qarog'usan tunlari sergak, nevaraga ham bo'larsan ermak, nafaqaga chiqsang bilarsan, daryo eding, oqmay qolasan, pista bodom choqmay qolasan, o'sha xotinga ham yoqmay qolasan, nafaqaga chiqsang bilarsan, toshlaringda qoring bo'ladi, yuragingda zoring bo'ladi, cho'ntagingda doring bo'ladi, nafaqaga chiqsang bilarsan, garchi o'g'lim fozilsan bihat, alam qilar yana bir jihat, o'g'il qizin qilar nasihat, nafaqaga chiqsang bilarsan, keng hovliga sig'may qolasan, kim edim deb uyga qolasan, yolg'iz qolsang, yig'lab qolasan, nafaqaga chiqsang bilarsan, bayram kelsa ko'ngil jonsara, kimlarni bir kutasan halak, nafaqadan hatto yo'q darak, nafaqaga chiqsang bilarsan, yaxshiliging aytar kuni shu, yomonliging qaytar kuni shu, tarozida tortar kuni shu, nafaqaga chiqsang bilarsan, shukr qilib qodir xudoga, tinchlik tilab yor dunyoga, qo'ling ochiq har tongdoga, nafaqaga chiqsang